Bu il omadagi xos manda yo'q. Ko'ngilim faqat samalay tayyor qildilar. O'zimni hech toza ilga aloqaman emasman. Chunki men maktab borolmayman. Agar maktab ochiq bo'lsaydi, sinfdoshlar bilan mutasqona qizlaya, maktab ochiq emas. Agar bu yil maktab ochiq bo'lsaydi, sinfdoshlar bilan mutasqona qizlaya, maktab yo'q. Har yil xush bo'lidiki, toza yil kelyapti, maktab boramiz, do'stlarni ko'ramiz, dars o'qiymiz. Tolibni kelganidan beri hech umidvorlik yo'q. Men umidim shuki, xudo qilsin, bu yildan maktablar ochilsin, fakultalar ochilsin, darsga boraylik, maktabni xalos qilaylik. Shu tolibani ilayya, bir rahm taylasin. Umidvorman, bozam duo qilaman, bir yaxshi sol bo'lsa ham otamlarimga. Diga Imorat Islomdan ham xohishim shu davlatimizdan maktablarda qizlarni o'ziga olishsa. Ba'zi qizlar bor, tamom orzu umidim bilan o'yga qolib ketgan maktablar, pantumlar, kurslar qizlarni o'ziga hammasi qamoqdir. Borisholmaydi, ta'sirlari idoma berolmaydi. O'sha uchun ko'pdan ko'p xohish qilaman hukumatimizga qizlarni o'ziga pantun kurs maktabda ochsa. Har yil ham sumanak tayyorlaychilik, ham haftmeva tayyorlaychilik, ham avlodlarimga, o'zimga libos, yangi libos tayyorlaychilik. Ammo mutasabona bu yil hech nima bo'lmadiligidan men o'rgan yo'qman. O'sha hozirgi yillarda Navro'z bayrami o'zayli shaklda bir tajlil bo'lmaydi. Ko'p bir nomid shaklda tajlil bo'ladi. Mana omillari ko'p deymanki, bo'la oladiki bu omillar ijtimoiy, iqtisodiy, ba'zi qiyinchiliklar bor, oilalar qila olmaydi, lekin bo'yatdi, bu shaklda kiraylar xolaydi. Tajlil qilsalar. Davlatimiz ham, hozirgi davlat ham Afg'onistonda birinchi, ikkinchi bayram kunini yo hamal yo soli navro'zlarni bo'yatdi. Ta'lim ro'zi bo'lsa, navro'z bir harom deb aytdilar. Va shaxsan o'zim ki bir ayolman, bir onaman, toza yilda uncha bir qiziqarli tajlil qilmaganman, omodalim yo'q. Yangi yilda chin yurakdan hammalaringizga, hamma vatandoshlarimga, Afg'onistondagilar yo xorij az Afg'oniston tabriklayman. Xudo qilsin, bu yil maktablar va pantullar boshlab va qizlar ham ta'lim va tarbiyadan bahramand bo'lsinlar va jamoaga sahmol olsinlar. Afg'onistonda Navro'z tajlil qila olmaydilar, ammo biz chunironga bo'lganimiz uchun ko'rotiki xeyli yaxshi omadagilar olibdilar. Bizlar musofir bo'lganimiz uchun vaziyat iqtisodiy taqozo qilmadi ki tajlil qilsak.